Assalomu alaykum yoshlar telekanaliga qadrli va qadrdon bo'lgan muxlislarimiz. Omonmisizlar? E'tiboringiz markazda Kamina Hayotbek Choriyev. Bugun sizlarni show biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor qilish uchun shay bo'lib turibman. Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz dasturimizni boshlaymiz. Sani daqiqalarda xalqlar do'stligi san'at saroyidamiz bo'yicha bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon Ganiyevaning so'nggi konsert dasturi namoyish etiladi va ushbu konsert dasturidan eng qiziqarli jarayonlarni va eksklyuziv intervyularni e'tiboringizga havola etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bugun sizlarga qalbimni hamma sirlarini ochishga qaror qildim. Chunki 25 yildan beri sizlar meni doim qo'llab-quvvatlab kelgansizlar va o'ylamdek bo'lib qolgansizlar. Umid qilamanki, shu yillar davomida ijodim orqali sizlarga bo'lgan sevgimni his etgansiz. Qatnashaman, o'z qismimni qo'shaman va Rayhonning muxlislari bilan, Rayhon bilan birgalikda sahnada ko'rishaman. Birga ijod qilishni kim taklif qildi birinchi, sizmi yo ularmi? Ancha yillardan beri to'g'risini aytsam, menimcha muxlislari tomonidan Rayhon bilan duet etinglar degan ko'p kommentariyalar keldi. Ancha yillardan beri va mana shu yilga nasib qildi. Qanday qo'shiq, sho'xmi yoki sokin taronami? U qo'shiqni ikkita versiyasi bor. Bittasi remix, bittasi sokin. Bugun biz remixini premyera qilamiz. Dubayda maxsus Rayhon uchun uchib keldingizmi yo safardagi o'sha safaringiz tugaganicha qaytdingiz? Safarimiz hali bor edi. Endi konsert uchun albatta uchib keldik. Opamizni juda ham yaxshi ko'ramiz, ijodlarini. Ularga oilaviy baxt tilayman. Ijodlarida yanada zafarlar tilayman. Xudo xohlasa 2024 yilda yanada hit qo'shiqlarni opamdan kutib qolamiz. Demak, bugun o'sha mashhur qo'shiqni kuylaysizlar? Albatta. Qizil ko'ylak. Undan tashqari yana bir tarona bor ekan. Uni aytmayman hozir. Hozir sahnada eshitamiz baribir. Albatta, albatta. Demak, sahnada ko'ramiz. Xudo xohlasa. Rahmat kattakon. Endi Rayhonni muxlislarga, o'zingizni muxlislarga tilaklar, tabriklar bildiradi. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin. Demak, o'ylagan narsalarimiz bo'lsa hammasi amalga oshsin. Opamga tilagim, oilaviy baxt tilayman opamga. 2024 yilda faqat hit qo'shiqlarni opamdan kutib qolamiz. Muxlislarimizga omad tilayman, sog' salomat bo'lishsin bizani baxtimizga. Just a jewel I call, 'cause I've been killing.
Yana bitta savolda. Ana daydib daydib degan qo'shig'ingiz qachon chiqarasiz? Daydib daydib endi tez kunda o'sha navbat kelsa Xudo xolasa albatta chiqaramiz. Syomka jarayonlari tugagan, biz sizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boramiz-da. Da, tugadi. Syomkalar tugadi, endi faqat klip jarayoni, montaj jarayonlari ketyapti. Endi tez kunda havola qilamiz muxlislarimizga. Musiqasi bilan birga to'liq qilamiz. Albatta. Yo, albatta. Klip bilan birga musiqasini chiqaramiz. Rahmat kattakon aka, ijodingizga omad va muvaffaqiyat tilaymiz. Yoshlar kanaliga omad tilayman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Men muxlislarimga minnatdorman, chunki zal shunaqa aktiv bo'lgan, shunaqa poddержка sezdim, faqat minnatdorman. Nima uchun bu yil so'nggi konsertingizni beryapsiz? Davom ettirmayapsiz? Уже bilmayman. Xudo xolasa. Ijoddagi faoliyatingiz tugatdi deb o'ylaysizmi o'zingiz? Yo'q. Ijod faqat konsert va ijoddan. Ijodimdan ketmayman. Xudo xolasa, shu chiroyli ashulalar bo'ladi, kliplar bo'ladi, Xudo xolasa. Konsertni birinchi kunidan ko'nglingiz to'ldimi? Yo'q. Qanday kamchiliklar bo'ldi? Kamchiliklar. Yo'q, faqat takoy texnikiy, faqat biz bo'lamiz. A tak hammasi zo'r, Xudoga shukr. Juda ham xursandman. Jonli ijroda ham yo'q, qiyin bo'lmadi. Chunki как уже этом, juda ham kuchli поддержка sezdim muxlislarimdan. Sizga ham rahmat, Kotako, deganingiz uchun rahmat. Xudo xolasa inshaalloh. Rahmat. Mandan uchun rahmat degan. Kattakon, eslab qoldim. Olinglar, bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar zo'r, Xudoga shukr. Qanday bo'ldi konsert dasturi, yoqdimi? Konsert dasturi har doimgidek zo'r bo'ldi. Endi sir bo'lmasa, Rayhonning qaysi qo'shiqlarini azza qilib tinglaysiz? Hamma qo'shiqlari yoqadi. Bugun farzandlar bilan kelibsiz-da? Ha, farzandlarimiz bilan keldik, chunki bu ham Rayhon Ganiyeva, kichkina Rayhon Ganiyeva. Mana metrikalarimizni ham olib keldik, guvohnomamizni Rayhon Ganiyevaga havas qilib. Familiyamiz Ganiyeva bo'lganiga qizli bo'lsam, Xudo xolisa Rayhona qo'yaman deb yurganman ismini. Qizli o'g'ildan keyin qizli bo'ldim. Rayhona deb qo'ydim ismini, Rayhona Ganiyeva. Mana hayotda uchrar ekan. Muxlisimiz, uzoq umr ko'rsinlar iloyim. Har doim shunaqa konsertlar berib yursinlar. Faqat oxirgi konsert demasinlar. Endi bu kichkina Rayhon Ganiyeva ham endi katta bo'lsa san'atkor bo'ladimi? Inshaalloh, Xudo xolisa. Ularga havas qilib qo'yganmiz. Thank you.
Hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, bugungi konsert dasturi haqiqatan ham yuqori kayfiyatda o'tdi desam yanglishmagan bo'laman. Intervyu payti esa shaxsan Rayhonning o'zlari menga mandarin sovg'a qildilar va endi mana shu mandarinni iste'mol qilgan holda ijod qilishda davom etamiz. Show biznes olamiga o'zgacha yo'nalishda qadam qo'ygan ijodkorlardan biri, ajoyib ovoz sohibasi Jasmindan navbatdagi eksklyuziv taronani qarshi oling. Xonanda bu safar Sevgilim deb nomlangan sokin taronani ijro etdi. So'nggi kunlarda esa musiqaning qisqa parchalarini Instagram tarmog'ida juda ko'p uchratyapmiz. Hozir esa o'sha kuyni birgalikda tinglaymiz. Bilasanmi, yo'lingga zor man har dam. Seni kutib tunlari bo'lar ko'zimdan. Kelmasang-da jonim bugun ham. Baxtimga sog' bo'lgin jon sevgilim. Qalbimni titratar aytgan so'zlaring. Sevmasdan bo'larmi qaro ko'zlaring. İzleyman yollarda basken izlerim. Baktımca sağ bolgin can sevgilim. Senge bu canım kurban sevgilim. Umidim sundurma kelgin sevgilim. Hardam yanımda bolgin sevgilim. Sağ bolgin can sevgilim. Ana tomosha leley leley. Dasturimiz davom etadi. Xonanda Muhammad Ziyo ijrosidagi Tabibim taronasiga ishlangan videoklip YouTube platformasida O'zbekistonning yangi rekordini o'rnatdi. Bu haqda Nevo Music sahifasida xabar berildi. 2023-yilning 18-aprel kuni namoyish etilgan klip bugungacha 130 milliondan ziyodroq ko'rildi. Haqiqatan ham ushbu tarona bugungi kunda ham trenddan qolmagan desam yanglishmagan bo'laman. Yayılam otursam Tabibim, tabibim, tabibim Erkelatıp deysene Habibim Tabibim, tabibim, tabibim İçtiğde bana da bulamam. San'at olamida kamnamo bo'lib qolgan Alisher Zokirov yana ijod qilishni boshladi. Xonandaning yangi taronasi Yasharman deb nomlanadi. Qo'shiqchining yangi ijod mahsuli ham muxlislar tomonidan yaxshi qarshi olinishi kutilmoqda. Sababi xonandaning so'nggi postiga muxlislar tomonidan yozilgan iliq fikrlarni ko'rishimiz mumkin. Hozir esa musiqadan parchani taqdim etamiz. Seni kecha o'zbek estradasining primadonnasi Yulduz Usmonova o'zining san'atsiz bo'lmas deya nomlangan taronasini premyera qildi. Ushbu namoyishda ko'plab san'atkorlar qolaversa o'zining ijodiy jamoasi ham xonandaga yaqindan yordam berib, qo'llab-quvvatlab turishdi. Hozir esa o'sha tadbirdan olingan video tasvirlarni e'tiboringizga havola etamiz. Kechgan kungim yolg'iz afsus chekib tanho yig'laysan. Kiprikda marjonsan. Kechgan ko'ngil o'zingga ham axir o'zing sig'maysan o'rtangan bir jonsan kechgan ko'ngil buni hayot derlar san'atsiz bo'lmas
Değerli tomoshabinlar, bugün sizler yetkazmoqchi bo'lgan show biznes yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizda ham kuzatishni unutmang. Yana bir haftadan so'ng sizlar bilan diydor ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Ana tomosha, le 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 le.